Vaqt yomon tez o'tyapti, sezyapsizmi? Amerikada shunaqa, aka, tez o'tadi vaqt. Amerikanga ham, qo'tag'im, umuman yer sharida aytyapman, jalab. Kompyuterda o'tiribsan-da, dabbalyon banapar 24:07. Qo'ydi qo'ltig'i. Turasizmi? Strimlarimga kirib turasizmi, yo'qmi? Mavjudligingni ham bilmayman, Chingiz, isham. Kirmaysizmi? Boshqa qiladigan ishim yo'qmi sen strimingga kirgan? Ko'tingiz sikishmaydimi? 24:7 strimingda menga po'q qo'ymasmi? To'rttasi kelib olib, butilkaga o'tirgizib, soqol bilan sochingni olib, uzr so'ratib o'tirmaydimi? Menga po'q qo'ymasmi? Qanaqa bo'lgansan bu ishni? Yana bo'ladigan bo'lsa-da. Mana bu inson обиженный odam. Mana shunaqa bo'ladi. Biz hech qachon обижаться qilamiz. O'zam обиженный. Bu yoshligida boylar buni ustidan стебаться qilgan, издеваться qilgan, endi hozir endi обиженный bo'lib katta bo'ldi, endi mana ahvol. Yoshligimda kimdirlar стебаться qilgan bo'lishi mumkin-da, ustimdan kulgan, обиженный va hokazo. Lekin hozir.